30-kuni Ummonda konsert edi, bilet talash 2 kun, 3 kun u san'at saroyida urushib yurmasdan, mana man sizlarga haqiqiy odamini ko'rsataman. Pepsi ichganmisan? Yo'q. Kolachi? Yo'q. Qozon kabob yeganmisan? Yo'q. Bilmaysan qanaqa ovqatligini. Maktabda pul ishlatasanmi? Ishladim emas. Nima kiyib borasan maktabga? Damashda pishganmi? Tapichkada borasan maktabga. Kosib akalarimiz mani yaxshi taniysizlar, man bilaman, mana shu bolani oyog'iga iloji bo'lsa bersalaring, egalariga yetkazamiz. Bunaqa bolajonlarimiz juda ko'p. Hozir maktabga shu tapichkanda borib kelasan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Qishda nima qilasan? Qishda mashinada yuraman. Ko'ryapsizlarmi? Gohida noshukurlik ham qilib qo'yamiz o'zimiz. Biz orqa taraflarimizga qaraydigan bo'lsak, bunaqa bolajonlardan juda ko'p. To'g'rimi? Katta bo'lsang kim bo'lasan? Esa. Milisa bo'lasanmi? Yaxshi o'qigin, unda, xo'pmi? Xo'p.